Rahmat opangni baxti ochil ekanda. Garantiya. E, opa, nima qilyapsiz? Shunaqa udum bor. Orqasiga tepsa, baxti ochilib ketadi. Tushundingmi? Yo'q, e, mahallada erta uylangan братишка lar bor. Shularga bir teptirib kelay. Xohlagan Tepdingiz? xohlagan bo'lishi joyiga bilan ketsin. qildim. A, shunga yarasha baxtim ochilsin-da. Ammo men Ochiladi, zanjirni bir marta uzib ketgan itni O, kuyov bola, qayta hormang. beshigimga Bizni bitta bog'lab- tepib qo'ying, baxtimiz ochilib ketsin. Ha, bizga o'xshab yuring. Aka, dushin niyat qilibsizdan uylanaman deb. Gapxona kirishga ketibsizda. O, sen qoluvding gapirmagan. Bir qush bo'lar ekan. Buni hammasini yeyishim shartmi? Boshqa qushlar kabi Bosing, bosing. Bosim qiynalib, bor, yesangiz, olislardan kuch beradi. Keyin yaxshilab bolalariga tepas, baxtim rizq ochilib olib kelar ketadi. ekan. Faqat chap tarafimga debman, o'zi нагрузка qo'yadi. Kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Tirjaylar. Agar buni Olloh xohlamagan bo'lsa. Shuning uchun birov qo'rqsa, ishingni olib qo'yaman. Teptirsang.